Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı köyrüşünlərini qarşılayırıq. Mən Abdulla Yalqın. Qədirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 10-cu sentyabr yüksənbə. Hər yüksənbə günü etdikəndə bir həftə jarayında buлып ötən məlyumatımız Şərq Türkistanı ilə əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tertibiga əlaqədar xəbərləri qısqa analizqan şəkildə hüjurguna təqdim edirik. Onda da aldı bilən bu həftədəki ən mühüm xəbərlərimizin mövzularına göz yürütdüb ödəyədik. amerika xitoyga qarshi mashina adam armiyasi tayyorlamoqda xitoy jinoyatlarni yoshirish uchun bir qism shirkatlarni qurbon qildi shunai xitayparast uyg'urlar sadoqitini bildirish uchun bejinga bordi xitoyga qarshi xalqaro parlamentlar ishtifoqi texa kuchaytirdi amerika savdo ministri xitoyga qaratilgan tаmoжня bo'yicha siyosiy o'zgarmaydi xitoy hukumat ma'murlarni iPhone h chaklid al jazira qanilda uyg'ur bilan xitoy munozirlashdi shundala amerika xitoyning hindi tinchi okeandagi xirisiga birlikda qarish turish muvafqyatli bo'ldi demak bu hafdadagi e, hi xabarlarimiz bulardan iborat bundoqda birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib o'tayli amerika xitoyga qarshi mashina adam armiyasi tayyorlamoqda

şunun qlayıq rəvişdə hər xil təyyarliqlarni qarşılıq addımlarını elə 왔다 bu şunun cinsindən olan bundinkinə kəlgəsədiki dünyada uruşunki şəkli biz normalda insanlar bilib gələn şəkildən başqaca yıqın zamanda özgürdüyünlə qanamı

tipdiki e, sistemala harbi, sistemalar harbiy e, sistemalar bu obzorchilar buni xilmi xil shakliniki har xil shaklda har xil o'ziga loyiq mustaqil harakat qila oladigan bu sistemalarniki e, kun siri umumlashishiga qarab obzorchilar amerikaning bu anyani bayonoti urush qildigan mashina odamlar davrini yiqillab kelganligini bildirdi degan shaklda ishboa bildirgan eki so'zida urushni usulini o'zgartishni jiddiy ehtiyoji haqida to'xtalib Replikator programması da 18 aydan 24 ayı geçe bolğun arlıqtı. Bir din köp sahada netçi mınlıgan, automatik korallanan masina adamlarına tayarlaydı Allah'ını elan kılgan. машина kılgan korallar, masina adamlar, bu korallık masina adamlar, e, meyli kurukluk, diniz, hava ve alem boşluğu da hizmet bildirildi. Mezkur türde, türde terakki kıldırılan maşine adamlarının muşim vazifelerde hater derecesini ve tenlerinin ticayeti kallaka bildirilgen bulup e, mesullar bu programı asıdaki maşine adamlarının birlik etimde şiltildiğen şekilde emez belki e, uzun müddet her kıl vazifelerde şiltildiğen eğer itip getken mesela özününki daha çıkıp E, yutib ketgan yoki ziyona uchirgan ahvolda yorlangan bir ahvolda masalan boshqa qismlar tarafidan bu vaqtida jonga e, ko'ra normal askar oldi nurg'un ziyan iqtisodiy ziyanni chong bo'lmaydiganliini bildirgan mayli u bardlab yo'q bo'lsin boshqalar tarafidan yo'q qilib o'tilsin e, bizga bunid keyingi iqtisodiyt tannar tvanaydi bun shundaq qilib mazkur turni xitoy bilan raqobatlashish uchun maxsus lohiylangan deb bu turlar qoloan bo'lib eki so'zdi yana biz xitoy rahbarlarini tajovuzchilik qilmishlarni xavfini o'ylashi va urush maslisi bilan yuzlashganda u kun bugun emas deguzishimiz kerak dedi yani b shundoq tayyorlik qilishimiz kerakki xitoy urush qilishni niyat qilgan taqdirda taqdirdami to'xta bugun emas urush qildigan kun deb buni deguzishimiz kerak deydi hekis shundoq e, qilib u so'zni yana bugunla emas balki ikki min yigirma yetti ishkiming o'ttiz besh ikki ming qirq to'qqiz va undan keyingi yillarda shundaq bo'lishi kerak beshburaklik binani xitoyning tahdidiga qarshi minglaan uchquchsiz bilan setioldi bayon qilib Iı, biz xitoy armiyasi to'pia o'z to'pimiz bilan javob qayturimiz ammo bizninkiga tayyorlik qilish unung'a zarba berish va mag'lub qilish xitoyga to'xtaydi degan so'zni ishlatdi xabarda bu harakat bilan amerika tunji turkumda nurg'un avtomatik sistema bilan qurollangan mashina odamlarni sahaga chiqargan tunji davlat bo'lishi mumkinliki ammo boshqa davlatlar ham buningga ergishib o'zining bu mashina odam tilga olinib

Uh, hindton nyw york vaqtii kundulik radio programmasi so'z qilib amerika davlat mudofaya ministirligi mashina adam askarlarni yasashni xohlaydi bu bu mashina adam askarlar bak qo'rqinch bo'ladi degan edi angliya generali Nick Carter bo'lsa ikki ming o'ttizinchi yilgacha angliya armiyasinin to'rtdan bir qismini to'rtdan bir qismini mashina adam bo'lanlii ilgari surib bizda 30 ming mashina adam bilan birlikda 120 yuz yigirma ming kishilik qo'shinimiz bo'ladianlini o'ylaiman degan Amerika Birleşme Armiye Başkanı Başkan Mark Milley bosa Mart ayındaki ki bayan özne 15 yılda kurukluk kurukluk armiya, armiyesi, hava armiyesinden muşim kısımlarından maşine adam buldu galak şimdi galak ve uruşunun karakteri daim özgürdü bu tekniklerden hemmesi bir vakitte toplu nüvatı dönemette kelgüsü 10 ya 15 yılda onların hemmesi mi birdi diye sözünü kagan idi. Demek e, bu şekilde, ciddi şekilde bu sahadaki terakiyatla bu şimdi terakki e, terakiyat kılıyor. Hatta BDT mu, Bu ken umumlu şuvat nazar, bu maşina adam bulup her bir sahada şiltiliş meselesi de. BDT bir hatarlı ki 18. yıl sün'i idrakının halkara tenişlik ve bir hatarlı ki elip kildiğen yuşurun havufu doğrusu tüncü gittim yığın bulup yığında korallık maşina adamları hücumu, maşina adamları meselesi mi muhim bir bolan demak shu aqda so'z qilib buni qandoq oldini olamiz bu masalani degan shaklda so'z qilgan demak oldimizdagi yillarda e, nurg'un o'zgarishlar bo'ldi degan gap bo'lsa hada xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy jinoyatlarni yoshirish uchun bir qism shirkatlarni qurbon qildi qadr ko'rmadirmiz ya'ni bu bo'libshu russiya ukrainaga urush boshlangandan keyin Хытайның хилегерлеге бүтән дөнья карашты кытып аткан бу Россиягә ярдәм бериш мәсьәлесе дә Хытайның аркы сәбәптә ярдәм берип атканлыгы тилгән дип килеп аткан мәсьәле. Хытай инкар кылсымы? Бу ака-акыдым булып аткан бесимна түпейле Хытай өзеннәр бер кысым şirketләрен курбан килиш bir yerde bazı şirketlerini aldığı çıkarıp bulan kanunsuz bizle hiç alakası yok deyip onun bu dünge koyup bu özünün cinayetini yüksülüşe tırıştı. Xtaylıcı mərbi sanayet şirketlerinin namıda ticaret kılan bir kısım saxtı şirketlerinin paşkılığalıqını elan kılıp atalmış. Bunun halkara hmm. cemiyeti Allah burun aşkarı boğan özü kilovatkan Rusya'nın koral yarabına təmilləş kılmışını için e, bu qilishni bu saf o'tirib qo'ydi xitoy xalq to'ri xitoy xitoy qo'ral yaroq sanoati guruhi birinchi sentabr bir qism qonunsiz korxonalarnig qo'ral yaroq sanoati guruhining tarmoq kirib shirikt aloqador ahvollar e, to'g'risida bayon e'lon qilib qonunsiz unsurlarning aloqador materiallarni o'ydirib chiqarish qatorli usullar orqali o'z karxonalarni xitoy qo'ral yaroq sanoati guruhiga ka qarashliq tarmoq shark tarmoq shirkat qilib ko'rsatganligini va shundoq ro'yxatga oldirldi ya bu safsatni o'qigan inson kulib ketayin xitoyda ya'ni xitoyni ozroq tuniydigan inson bildigan yani, muqaddar bir kommunist sistema ya'ni har qandoq bir shirkat kichik nohiya bulunpushqoqcha kommunistlarninki tasdiqidin hatto bir aemas yetmishyga imzo qo'ydirib qilgan bir diktator bir rejimnin ostida qurol yaroq sanoati uchun bizning shirkitimizni nomini ro'yxatga oldirib mundaq qilibdi degan safsatiga insonni ishondiraladigan shaklda xuddi saranglachi bir o'tirg'u qo'yilgan narsada buni mumkin emasligini an aqlli yani ang o xit g insonlarn bildida mumkin emasekini bundoq shirkatlarniki hirkatlarni qurilishini bu bayonotni jami olti shirkatni qurbon qilgan xitoy saxti shirkat deb e'lon qilib bu shirkatni xitoy qurali raq sanoati guruhinin bu shirkatlar bilan hech qandaq tavbalik yoki pay huquq munosit yo'qligi hech qandaq mablag' selish hamkorlish kasb qatorlik munosabatlar nomi mavjud emasligi shu ularni borliq qilmishinin xitoy qurolli raq sanoati gurohi bilan munosibsiz ekanlig bildirilgan yuqoria deganimdek bundaq bir shirkatni xitoyda bo'lishi nol yaa'ni ikkitimollaqo nol mavjud bo'lishi xitoy rejimi rossiya ukraina urushko'ishida betirab maydon turgan bo'lsida bo'ldim xabarniki bu e, bittarafman dab turiolan bo'lsimi izchil e, turda o'tganlarda xabarlarda biz, biz mayli ha xabar bo'lsin yoki kundlik xabarimiz bo'lsin tasholatda a nufuzli organlar sonliq ma'lumotni o'ttirib qoyib qanchalik harbiy yordam qilganligini o'tii qo'yan bu kun sir kuchayiyotgan e, ham xitayni jazolash e, tadbirlaria yo'li qo'yish fikrlari takliflar o'tirib qo'yilgan bir paytda o'zini jinoyatini tinib belish uchun haqi

yadaçılıq qıvatqan hər daim onun sadaqat millik bilan xidmetini qıvatqan şuxdəninki baş mərkəziga peyjinə verib özünün sadaqatını qayıtidan bir bildirib bir məslə, qan, ə, ki ağanamdi içini içlik verməsə özünü uygur deyətqan məxluqlarınki bu şəkildə oturğa çıxıb numussuzlarça bu yədi hicib rəsmə düşüşü uygurlara nisbətən həqiqətən oylandırdıqan bir məsələmdi xitoy tarat qulurida berildi bu xabar o'ttiz birinchi avgustni uchinchi sentyabrgacha bejonda o'n birinchi navbatlik xitoy mamlakati muhojirlar qurultiyi ochilgan bo'libxity bu bu maxluqlar mazkur qurultayga butun dunyodan xitoyga yantayoq bo'layotgan kishilar chaqirilgandi va turkiyadan bo'lsa turkiyada uzun dunbuyan tunilgan xitoyparastlardan turkiyadagi sabir bug'doy antaliya xitoy muhajirlar jamiyatini masuli Mahinur deb ism shia o'xshaydi va izmir xitoy muhojirlar jamiyatining mas'uli Wang Xinhua, istanbuldagi xitoy fronti jamiyatining mas'uli Chong Wei mas'uliqatorlilar qatnashgan yuqurdai rismga bii tushgan maxluqlar yig'inda shiipong so'z qilib chet xitoy pardastlarni atalmish vatanning birligini qo'a ko'rsatgan xizmatlarga yuqori baho bergan va rahmat aytqan qandaq aytmasin albatta aytudiki chunki bu Xitoyning chataldiki muhajiratniki to'xtamay xitoyniki davronini saldian xitoyniii yopdian chaparmanlarda ma'lum bo'lishicha antaliya xitoy muhojirlar bu muhajirlar jamiyatiniau bukyo'ldoshi xitoy ekan kuzatguvchilar uyg'ur xalqi tarixidagi eng yig'ir eng pojialik bir irqiy qirg'inchilik bostirish inson aqli keldian butun vakshiyliklarni boshdan kechirayotgan mshundoq bir ayg'ir vaziyatda o'zini moshu millatning shirki bir o'zini e, uyg'ur deb ataydigan yuqurdagi ismi chiqqan maxluqlarniki chet eldagi uyg'urlarniu hissiyotini ko'zga ilmasdan ularni hissiyotiga pisandmi qilmasdan ushu sochi xitoy rejimini yig'iniga shuna bir paytda qatnashishi bemalol sadoqat milik bildirishi e, ig'iz burun yalishib yurishi xitoylar bilan buni kechirgisiz bir jinoyat ekanligi uyg'ur xalqini bu jinoyatlarni bu hoilliqni aslo kechirmaydiganlaqana e, ular xitoyga har qancha sadoqatmanlik bildirib e, butun kuchi bilan xitoyga yalaqchilik qilsimi xitoyga ishlisimi bularnin oqibeti chuqum ilgari xitoyga hoillik qilgan sadiqlik bilan xizmat qilgan hoillaninki oqibeti qandoq bo'lgan bo'lsa har qancha xizmat qilsan nurbakirda qilosa yoki hozirgi shuhrat zokir va uning dadisin tatib qandoq o'ldirilganligi yaqin tariximizda hammasi iniq masala nurg'un haillani qandoq bayrom bo'lganligi qandoq birtaraf qilinganligi tariximiz o'chmas bir narsa qanchalik qilsang qil oqibatin shularga o'xshash bo'ldi bularni oqibatii shundaq bo'ldi deb fikr bildirishmoqda xo'sh xitoyga qarshi xalqaro parlamentlar ishtifoqi texami kuchaytirdi xo'sh bu shu xitaynaki jinoyatlarga chet elniki nurg'un faoliyatlarga tashviqotlarga qarshi bir qancha yildan buyon aktiv xizmat qilibyotgan ikki ming yigirmanchi yil qurilib hozirgacha faoliyat qilibyotgan bir xalqaro parlamentlar ishtifoqi

ddki ming yigirmanchi yili to'rtinchi iyun qurilgan bir e, ishtiboq bu parlamentlar istiboqi xitoyning tyanan maydonidagi demokratiyani qo'laydigan namoyishchilarni qallaq bosua o'ttiz bir yillik xotiri kuniga to'g'ri keldi ekan tayvan tashqi ishlar ministri bujashe praga boshliqlari yig'inida so'z qilgan bo'lib u xalqaro parlamentlar ittifoqini tayvanni qo'llaan rahmat aytqan va e, bu qo'llashni tayvan xalqini tinchliq va muqimligini qo'g'dash irodasi muhumliqni qo'g'dash irodasi shundaq e, erkinlik va demokratiyaning o'rta qimmat qarishini kuchaytiradiganligini ta'kidlagan yig'inda ma'qullangan praga e, xitobnomasida xitoyga munosibati degan jiddiy masalalarni o'z ichiga olgan bo'lib bu kitobnoma e, asosa xitoyning davlat aliqa bostirish qilmishi ta tai silishi qayta asli bo'lgan energiyaga tayanishi kongda xitoy qonunini ijro qilish e, masalasi hong kongdagi erkinlikning ək buzilishi həm də atılmış bu bir balvaq bir yol euh, təşəbbüsüq bolğan indişə qatarlıqlıqlıq məsələ oturuğu qoyulğan. Şunu daqla Xitayıninki dial şari tinçliyi qan bu Xitayının dial şari xarakterlik xırslığına təqabildirüş üçün yeni tədbirlər oturuğu qoyulub qalmay, bəlkə yeni əzalar qəbul qılınışı arqılıq texniki murakkəb məsələlərə təqabildirüş gücü şəkilləndirilgan. Xoş. Америка Сауды министері Қытайға қарытылған там өзіне сиясты өзгермейді, деді. Әмізге мәлім, ә, бұл Джина Реймонду, еқінді тіқи Қытайда сияратты болып нұрғын мәсілләні біз тәпсейлі халетті ұзырымына ұсындық. Ә, қайтып кәгенде екен әшілған ә, бір еғынды қылған сөзі бұл. Джина ә, Реймонду, Америка Сауды министрі. Sabık Trump hükümetinin Xtay'a karatkan tamojini beci siyasetinin növeti özgür edilmeydi Allah'ını ee, bu haber 5. sintabir verildi. Amerika Havazı'nın haberi. Bu şu hazır ki, Trump vaxtıdaki bu kanunun ki, Xtay'a siyaset hakkıdaki kanunun tekhi özgür edilmeydi Allah'ını hazırca. E, ee, çünkü Amerika Suudi Vekili Şahansı tek sürüşünü ahırlaştırıştın burun. navbatdagi hukumat bayden hukumatinin tramp hukumati vaqtida yo'l qo'yilgan qonunni ozgartmaydi halliqa тамojняchi siyosatni buni e, ta'kidladi reymondo cmbcniki muxbiria tekshirish tamomlangucha menicha hükümetin hükümetin hukuметтiң hükümeti xitoygа qаратан s siysat hech qanday o'garish bo'lmaydi degan navbatda ameria sodi vakili tekshirishi tekshirishni tekşürüşü, e, qachon oxirlashtiradi haiham e, iniq emas ikki ming o'n sakkiz va ikki ming o'n to'qqizinchi yillari tramp hokimiyat yurgizyotgan mеzgilda yo'li qo'yilgan bir qonunemdi bu tekshirish orqali xitoyni amarikani aqliy mulk huquqini qalaymian egilib olanlii va Amerika shirkatini sazgur texnikalarini xitoyga o'tinib berishga majburlaganlii ashkarlangandan keyin tramp ukmatiqan xitoynin taxminan uch yuz yetmish milliard dollar qimmatidagi import mollarga qo'shimcha таможня qoyian shu vaqtidan boshlagandi Raymondo sözgəna Xitayın karxanalara tolıqlıq verməş adətini illə qədər Amerikalıq işçilərə ziyan salğanlıq bunu Xitaydakı ziyarət idi mi dedi Raymondo. E, Çünki Xitay numisizlərçi başqa çətəl şirkətlərinə ular ilə Xitay şirkətləri şirkətlər ilə riqabət qılış müəyyətini yox qılıtdı. Qonçdakı əgər ziyan tatıb qalsan və ya o yerin tolduran bolsa dövlət bu vasitə ilə Xitay şirkətlərinə yiyə çıxıb o toldur, yerin toldu doldurub verdigən kimi. Şon Xitay şirkətlərinin əsirməy halı qancaq si bu amerika shirkatlari shirkatlariia xitoy ziyorat qilgan vaqtida shu xitoydagi nur shirkatlar bu masalani o'tirib qo'ygan sododa barobarlik yo'q raqobat muhiti yo'q e, bu yerda deb amerika shirkatlarni xitoydagi sodia bo'lgan ishonchni yo'qolganligini bildirgan va shirkatlarning sabrining tugash oldida ekanligini ta'kidlab bu cho'qim o'zgarish kerak degan shaklda de so'z qilandi shu vaqtida xo'sh xitoy hukumat ma'murlarni iphone ishlatishnin ishlatishdin shaklida ya'ni e, bu xitoyniniamda ba'zi analizlada deyilyopti shu huavey masalasidan deb lekin xitoy ni uch o'tirib qo'ymagan bo'lsaamiyata xitoy xalqiniki buni qonchilik hak jiq bir ta'siri bo'lmaydia bildir xabarlarda e, bir shaklda amerikaga bir özüninki dem okay, deyimizəm də. De, Minininkini çəkiləndikdə mən mə çəkib baxay gedəndə bir iş qığandakı bir duyğu e, bəridi insanga. Xitayqı e, qarşı Amerika türlük çəkilimlərini yolu qoyatkəndəkin Xitayma hökumət məmurlərini xidmət davamında iPhone işlətdikdən e, çəkilidi. ani e, xitoydagi hukumatga qarashli organ va tashkilotlarnigi xizmatchilarga almi shirkitni iyhone tipidagi aqliy iqidorliq telefon va boshqa chatal shirkatlariniki e, chatal markalarni modullarni xizmat vaqtida xizmatga ishlatmaslik xizmat telefonlarga va ularni xizmat o'rniga akelmaslikka buyurilganligini ilgari surgan algezit bu masliddin e, bu xabarda mshu masliddin xabardor manbalarni asos qilgan şekilde haber verip, hükümet hizmetçilerinden yakın bir ne cevapta hizmet sorulur ve uçur grupları da yukarı derecelik emeldarlardın bu mesele doğrusu yol yürük tapışır valgallıkını ilgili sürgen deyemdi haberde. Bildirilişçe mezkur e, bu buyruk, Hıhtay'dan çetel el tekniksi tayin işini azaytış ve torbi hatarlıkının küçüğe yetişti ki en yana hareketi bulup hesaplandı e, ve Hıhtaymışo, xabarda yana bunidi maqsadini chat aldan kirgan sazgur uurlarn xitoy ichida tarqilishini va xitoyni chet elga chiqib ketishini oldini elish uchun ekanligini ilgari surgan bo'lsinmi ammo bu xitoynin bu qadamlari amerikani xitoy texnik sherikti huavey va ijtimoiy aloqaui tiktok qo'ygan o'xshash chakimalardin kitira chiqishi diqqat qo'zg'ayigan nuqta deyilgan Iı, amerika bilan xitoy o'tirishidagi ziddiyatga qaramay olmish shirkitini Xitoydagi aqliy iqtidorli telefon sotishda egilgan nisbati butun bozor nisbatiga qarasa 22% ikki yani. bu shirkat huddiki ol'o shirkatlar orqali Xitoydagi aqliy iqtidorli telefonlarning muhim bir qismini ishlab chiqarib kelyoptidi hozirgacha iPhone bilimiz va kirimni 19% to'qqiz xitoy bozoridan alidi'ala ham bildirildi Kirimning 19% amerika bankisinig mo'lharcha xitoy almish irkitni yilliq ifon sotish miqdori 50 millionga ya'ni xitoyda xitoyga Xitay iPhone sotish miqdori 50 millionga yetadigan bo'lib bu cheklashni olmish shirkga yiliga besh o'n million donaga to'g'ri kelishi mumkin deb amerika bankisi buni mo'lchar qilgan garchi xitoy rejimi tarafidan bu haqda hozirgacha hech qanday bir rasmiy bayonot e'lon qilinmagan bo'lsimi olmish irkitdimi bu haqida hech qanday ishboad bildirish

poy bahosi olti prsentn ko'proq tovanlab ikki yuz milliard dollar ziyon tortganligi bildirilani xo'sh al jazira qanalda uyg'ur bilan xitoy munosirlashdi balki tunji etideyihga bo'ldi buni b bu arab qanal işte boshqa ingliz tilida so'zlashian e, ingliz tildiki xalqarolik qanallarda ilgari xitoydan odamlar bilan uyg'urlar chiqqan ahvol e, ko'p bo'lgan lekin bu islom dunyosida <laughs> arab dunyosida bu aljaziaqonniki qanchalik mashhur <laughs> ekanligini bilmaymiz tunqatin bo'lsa kerak bu xitoyning bir xitoy bilan uyg'urning pryada kap qilishi bu koni xabrmiz yaqindan hammala ma'lum bo'lgandek xalqaro kachurum tashkiloti o'ttiz birinchi avgust bayonot <laughs> <laughs> e'lon qilib bdtning inson huquqlari qilibinsonaqrimishe o'z vaqtida s o'ttiz birinchi o'tgan yil o'ttiz birinchi avgustda e'lon qilgan vatanimiz sharq turkistondagi xitoyni butun numussizliklari jinoyatlari buni xulosalab qirq sakkiz bali e'lon qildi ordan bir yil o'tdi bir yil o'tgan bo'lsin butun dunyodagi nurg'un davlatlar tashkilotlar bu e'lon qilingan mshu shu betniki doklatidii e, o'tirg'u qo'yilgan masalalani bu күн kun tartibga kelib unina qarita bir qadam besish ishlari mayli davlatlar tarafidan bo'lsin va nurg'un tashkilotlar tarafidan bo'lsin yetarlik elinmidi deb xalqaro kechirim tashkiloti buni ке qilgandaekin nufuzli күн kun tartibga al har xil programmalar o'rinlashtirildi shuning jumlasidan al jazira oltinchi sentyabr xəbərlər və media cəmiyyəti şunaqla istiklal televiziyamızın müdiri Abdullavaris Abdulxaliq Əpəndə Türkiyədən qatnaşdı və Beyinqondan Xitay rejiminə təshviqçisi siyasi analitik yazıçı olan bu Rongxan deyilən hqayət qatnaşdı qanımda. Bu yerdə əlbəttə riyasətçi BDT-nin ki dokumatını elan qedilən bir il buğanlıqı bu dokumant haqqında yaxında bu şə e'lan qedilən keçirən təşkilat tərəfindən mushu doklat haqida har ishga and suvol so'ra bu yerda abdulvaris apandi bu bninki sobiq inson aliy komissari mishel bajini vazifa o'tash mudditi tushqa bir qancha soat qolganda bir yil burun o'ttiz birinchi avgustda e'lon qilgan sharq turkiston haqidagi do'klat tilga ilinganlar xitoyning tilga ilingan shu vaqtidiki very, ana shu do'klat tilga ilingan xitoyning jinoyatlarini he ham o'xshash davom qilayotganligi afsuski xalqaro kechirim tashkiloti tilga olgandek xitoyning mazkur jinoyatlarga qarshi har qaysi davlat va tashkilotlarni inkorini yo'q deyarli shaklda ekanligini bildirdi xitoyxitoyniki tabi bo'yicha har doimqidak butun narsalani inkor qilib xitoynin qiliyotganlarni hammasi faqat terrorlikka asabiylikka qarshi turishdi deb xitoyning zuvanroziligini qildi shu o'xshash millat butun dunyo yod bo'lib ketgan o'xshash sapsata biz terrorlikqa qarshi qilyai bohlani hech qandoq m shunday bir nochi siyosati yurgizganligimiz uchun yaqinqi yillarda sharq turkistonda ya'ni shinyonda uning tili bo'yicha hech qandaq terrorlik harakatlarni bo'lmaganligini bildirib riyosatchi bu sapsatini bu numussizlikni anglab chidyapman bu, bu yorda bu programın işte bunun cevabı bu tirolluk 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 devirse bununla bu tirolluk diye ne yapmam bu fkomu bek e, intan kendar öz işi şey aldıran ve bu kalpa kovdan nurgun diktatör rejimle bu kalp kovdan asıl nurgun işini işte, bir cilt ele alıran bir iş yaptı bunu tilgeli olsasa BDT ve başka nüfuzluk insan hakları teşkilatları ile ilgili olan dokunatlar kuvvetlerinin sözleri Şarkıtürkistan'da dünyaya tırkalan resim sınırlar hatta xtiyar rejiminin cinayetlerine üzerinden o e, şu devlet organları tarafından nurgun materyaller çıkıp gitti o dünyaya. Aşkarlık etken bu resim herhal materyaller oyunda tükülüp tutsa bunların hemmes aşkar tutan bu vaziyette mi yani bunu görmez kiselip bu şunçu olan cık nesle aldığımız tutsa yani Hıhtay özününki terörlük karıştırış karıştırıvatkallıkını ilgili süremdi o. deb yani, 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 bu xitoydan ham deb xitoy bunitai holatda suvolgan so'ralg'a bevosita javob berishdi yana o'zini ya'ni haqiqatni inkor qilgan holda numissizlarcha o'ylab qoayli butun yosc do'so soqchi materiallar chiqib ketdi yo o'zangniki davlat organlaridan chiqib ketdi ma yo'q bu tarqilayotgan to'rdiki bu bu sinrasm uchi buchi bu narsalarni hammasi yolg'on ularning maqsadi hammasi xitayni yuz obro'yini to'kish sening yuz obро'ying bormikin dunyoda to'kadigana dunyoda yuz obrойying bo'lsin menii dunyoda yuz абро'ing yo'q kezti asldil yo bu darajada insonni nan insonni tinni shurkan turgan shekldi javobladi xitoyning obro'yini to'kish rayonning iqtisodini ojizish

E, cemiyetin her katlamlarından milyonluğun insanların cezalarına atık Bütün onun açıda doktor, profesörden başla, ta e, hem e, sanatçı, okutukça, hem her insanlarına insanların bağlıqını. Hatta 70-80 yaşlık bu ay günahı ne olsun onun Ya yani, ulanın ne mi ne ota onalarni majburiy tartibingan jazola akit, kirb aketilgan bo'lsin vayo sirtniki bo'lsin millionlag'an o'smir yosh o'smirlarni xitoylashtirilishi uchun bolala bogchasi nomida yotoqlik maktab nomida uyaga so'lab xitoylashtirilyotgan bu bolalarni gunohi nema o'zini xitoy o'zinima musulmon yoki uyg'ur degan har qandaq uyg'urni dushman tutib buni yo'qshodi degan shaklda buni ta'kidladi va xitoyninia xli biz ziyoratga o'choq biz kim kasi ziyorat yani naq maydonni ko'si bodi degan so'ziga raddiya berib shundoq ziyoratga o'choq ammo xitoy maxsus chaqirgan ki kishilarga o'chiq qoyai xohlagancha berib qilgan kishilarga o'chiq emas xitoy ularni o'zlari oldin tayyorlab qo'ygan yolg'on sahnalarga sahnalarni ziyorat qildirish orqali o'zining jinoyatlarini yoshirishga va dunyoni aldashga tirishib ketyapti dedi va dunyoga tor qiliyotgan har xil shaklda dunyoga chiqib ketgan bu surat rasm ko'rinishlarni hammasini haqiqatan rost ekanligini va mingdi bir ekanligini bildirdi. demak uyg'urlar bilan o'xshash bir suhbatga bo'lib islom dunyosida eng kuchli kanallardan biriga chiqishi kutilmaydigan bir ish bo'lib bu qətim,

Hindistanç Okyanusu rayonu üçün tarixi bir il olğanlığını bildirib, Amerika Dövlət Müdafiə Nazirliyinin bu rayonda davamlıq müvafiqiyyətlərini qoğulğa gətirəcəyini ümid etdiyini təsdiqlədi və biz əkin və ehtiyatlıq Hindistanç Okyanusu təsəvvürünü bərpa qılıb, rayonudakı təhdid gücümüzü qətii gücləndirdik değanlarını təsdiqlədi. yettinchi sentyabr amerika davlat mudofaia ministrligini axborot e'lon qilish yig'inida so'z qilgan eliratner hindi tinchi okean rayundi qo'lga keltirilgan amerika bilan xitoy davlat mudofaa amaldarlari o'rtasidagi aloqaning ehtiyoji ekanligini amerikadagi h siyosiy partiyaning bu rayundigi hindi tinchi okean strategiyasini davomli qo'llashning ahamiyati to'g'risida tafsilga to'xtaldi

iratnir so'zini oxirida yana amerika armiyasi yana ishtifoqdashlar va sheriklar bilan hamkorlashib ishtifoqdosh davlatlarni o'zini qo'g'dash iqtidorini kun suri kuchaytirdi taraqqiy qibuning uchun ko'p kuch sarf qildibildirilishicha amerikaning tinchi okean rani ilgarlishi ikki taraflik munosabat bilanchaklanib qolmasdan balki bu munosabatlarni bir biriga tea mustahkam bog'layd ekan Ratnir sözünün ahırda bu rayondaki devletler birkaç yıldan beri tasavvur kılık siz derecede e, yani öz ara yani birleşti, hemkarlaştı nurgun meselelerde diyen bu sözünü işledip, Hıhtay'ın Amerika'ya nispeten en çok hırs hesaplandı kalıqını. Hıhtay'ın Hindi Tinç Okyan rayondaki zoravallık hareketlerinin rayondaki okşaş fikirdeki devletlerinin birbiri bilen zik ziç sebep bulu hem takitledi. chunki bu rayonda xitoy bu yerda buyerda zo'ravonlik harakatlarini qilyotdi bu harakat nurg'un davlatlarniki zich birlashishiga sabab bo'lyo degan so'zni qayta ta'kidladi demak xo'sh bu ha xabarimiz bulardan iborat qadrli ko'rirmadirmiz demak tajovuzchilar bu shaklda butun qo'ldan kelgan harakatni qilyotiu dunyoni ham qilu bizlarni ham tashkilot bo'lib sifatimiz bilan urg'un shaklda tegishli javob berish harakatlarini qilib kelyapimiz kurash davom qilyottila chuqum oxirgi natija g'alba haqiqat egilariga haqliq bo'lganlar bu qiladi aqidi alloh va taolo umr <laughs> basa kunlik qabrimizda hafta oxirida haftalik qabrimizna ko'rishguncha <laughs> omon bo'lg'aysizlar <laughs> assalomu <laughs> alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh